iPhone do'koniga borib, 8 yildan beri orzu qilgan narsamni sotib olmoqchiman. Olaymikin, olmaymikin, olaymikin, olmaymikin, qaysi rangidan olay ekan? Ishqilib uydan haydalib ketmaymanmikin? Ey Xudo, olaymi, olmaymi, olaymi, olmaymi? Topinglarchi, nima olmoqchiman. Ey, короче, borib ko'rsataman. Ketdik. Agar bu narsani oladigan bo'lsam, nafaqat qaynonamdan, balki o'zimni onamdan ham so'kish eshitsam kerak. Bilaman, videolarimni ko'rib turibsiz, iltimos, kommentariyada so'kmang, o'zimga telefon qilib so'king. Lekin shu narsani bugun olmasam, menimcha butun umr afsuslansam kerak. 8 yildan beri orzu qilgan narsamga erishishimga atigi yarim soat qoldi. 8 yildan beri orzu qilgan narsamga erishishimga 20 minut qoldi. 10 minut qoldi. 5 minut qoldi. Yetib keldim. Olaymi, olmaymi, olaymi, olmaymi, olaymi, olmaymi. Haligacha o'ylayapman, olaymi, olmaymi. Bismillah. Topinglarchi, nima oldim? Uyga borib распаковка чай qilib ko'rsatib beraman. Birinchi qornim to'ydirib olay.